Gipsokartonchi okalar qidirayotgan instrument lazerni uriningni ichida. Komplektini tanishtiraman, ochkini qaranglar. Voy, mana bu ochki bilan hayot boshqacha ko'rinar ekan. Nimaga ishlatasiz buni? Karkas o'qiyotgan vaqtida shunday qo'yib, bemalol baland past qilib, razmerini to'g'rilash uchun, ya'ni uriningni olish uchun. Lazerni uriningni narxi 599 ming so'm, tepalari, yonboshlari 360 gradusga buriladi. Lazerni nurini to'sgan joylarni burib bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Buni bitta yoqamiz. Bu bilan nur yanada tiniqroq ko'rinar ekan. Uringa qo'ymaganiga qaranglar. Baland past qilib bemalol ishlataverasizlar. Har xil o'zgartirib ishlatsanglar bo'ladi. Batareyalar usilini qilingan, komplektda o'zini shtativi, damkrati chiqadi. Qaranglar. Har xil tomonga o'zgartirib bemalol ishlatsanglar bo'ladi. O'zini yana bitta damkrati, batareyasi usilini qilingan, bu yerda pultini ko'rishingiz mumkin. Pultdan ham bemalol boshqasilar bo'ladi. Xullas hamma narsasi usilini qilingan, yangicha formatda. Narxi 599 ming so'm, protiudarni qilingan, mabodo kes tushib ketadigan bo'lsa ham lazerga zarar yetmaydi. Bu komplektimizda 599 ming so'm, xohlasanglar beautydan bor, narxi 790 ming so'm. Buni hamma joyi metallitsiki bo'ladi. Bunda ham komplektda xuddi shu narsalar chiqadi, mana ko'rishingiz mumkin. Buni faqat mana bu tryoxnoshkasi juda ham zo'r, ideal ishlangan. Xohlagan tomonga bemalol burib ishlatsanglar bo'ladi. Bu yoqqa ham boradi, bu tomonga ham boradi. Tepadan elib ishlatish uchun uruvini o'zini, shtativi mana qaranglar. Bunda ham ochkisi chiqar ekan. Menga buni ochkisi yoqdi, bunga nisbatan. Qaranglar ochkini. Buni yechib ko'ramiz. Bunimizning narxi 790 ming so'm, Type-C dan zaryadka oladi. Buni batareyasi bundan ham ko'ra usilini qilingan. Katta batareya uzoqroq ishlab beradi. O'chib qoldi demaysizlar-da. Oyog'ining razmeri 1.50 bo'ladi buniki. Tepasida mana ko'rishingiz mumkin. O'zining monitorlari bor. Mana zaryadkasini ham ko'rsatib turadi bemalol. Nurini ochishini ko'rsatib beraman sizlarga, hozir qaranglar mana. Tekisroq joyga qo'yaylik. Ko'rasizlar o'zingizlar. Oppa, bu yoqdan o'zgartirsanglar bo'ladi. Mana bemalol nurni ko'ryapsizlar mana. Quyosh tushib turgan joyda ham ko'rinyapti mana. Hamma narsa shunda ishlaydi mana. Bundoq qo'ysanglar bundan ham tiniqroq ko'rinadi. Ko'ryapsizlarmi mana? Xullas narxi bu komplektimizning narxi 790 ming so'm. Bunimizning narxi 599 ming so'm. Kim kerak bo'ladi desa, pastda nomerlarga murojaat qilasizlar.